Alibalan hamkorlari omadli yil aksiyasi bo'lib o'tdi. Juda ko'pchiligingiz faol qatnashdinglar, kuponlar to'ldirib, uni voucherga almashtirdinglar. Bugun va nihoyat mana shu aksiyaning g'oliblarini aniqlash vaqti yetdi. Dörtte kupon 400 milyonluk taşıgandım. Labo YouTube oldum. Akma kampanyasına rahmat, mutakaslarına rahmat. Hurmat uçun rahmat. Umre ziyaretini Xudo xolosa ana yetib oldik. Xudo xolosa otajonimga sovg'a qilaman. Akma kampanyasiga rahmat, shunchalik bizni mehnatimizni e'tibor qilib, shuncha nima qilgani uchun rahmat. Hammalarga rahmat, rahbariyatga ham rahmat kattakon. Assalomu alaykum. Akfa kompaniyasiga katta minnatdorchilik bildiramiz. Bugun Zatreza kompaniyasi chet elga sayohat etib bo'ldi. Katta rahmat hammalarga.